Tacikistan Gornor Dushanbe. O, Basit Sportlar Mezunarodok Masapa MMA. Неоднократный чемпион международных и республиканских турниров по ММА он является чемпионом мира по ММА среди любителей 2015 года. Россия, город Кисловодск. Тренер Щерзод Нормурода. Спортивный клуб Щерфайтер. Рост 168 сантиметров. Вес 61,7 килограмм. Профессиональный рекорд 5-8 боев, из них 7 победы и 1 поражение. Поприветствуем Амархон Бойко Атахона. Захаллус Аджой Бигене. Машхур. Бади фильм Кахрамоне Бойко. Бойцу 28 лет. Уроженец Республики Узбекистан, город Акчжон. О, Акчжон МММА. Неоднократный чемпион международных и республиканских турниров по ММА. Тренер Оятулла Хакимов. Спортивный клуб Бабур Оглондара. Рост 170 сантиметров. Вес 61,6 килограмм. Профессиональный рекорд 5 боев, из них 5 побед и ни одного поражения. Поприветствуем Дондорбек Брюс Ли. Дондорбек Нурматов деса тахалы үзімден хама жойып Брюс Ли на Menimce yelge kureş olumudu, tanımaydıken insanlar bolmasın ki. Barça ve barça stayıyor. Zaçaripov ceng referisi. Amirxon Otaxonov, Dildorbek Nurmatov, Tojikiston ve Uzbekiston vakiller ortasındaki ceng. Oh, hayla mazar bu. Şol icra edildi. Lekin bu kemal yaptı. Rakibinin reaksiyasını, onun himoyasını. Hazır ham. Yaxshi Nurmatov. Bir joyda turayotgani yok. Aylanıp rakibga hücum kılıç imkoniyatini rejasını tutishga imkon bermayapti. İkinci rakam bo'lib ishlamoqda. Qanday zor dur ha oyoqlarda. Chap oyoqda low kick, o'ng oyoq high kick. Diskor tarzida kuchli yo'llandi aylanma zarba. Yana bir low kick. Keskin bir chiziq bo'ylab qochish kerak emas albatta. Nurmatov. Mana shunday harakatlar albatta kerak. Chunki raqib zardor ekanligini ko'rdik. Yaxshi, yaxshi kutib oldi. Luki amalga oshirayotgan bir vaziyatda Amirxon Atoxonov Oh, middle kick. Qorin qismiga zarba yo'llandi. Low kick. Oh, yaxshi mana shu o'ng qo'lda to'xtab qolmadi. Raqib oyog'ini ushlagan vaziyatda zarbani davom ettirdi. Dildorbek Overhand yaxshi o'tmadi. Partirma. Ushlab olishga harakat qilyapti kim? Faqat shunisi qiziq. Bo'g'ishga muvaffaq bo'lish kerak. Ah, chiqib ketdi, chiqib ketdi. Tojikiston vakili chiqib ketdi vaziyatdan.
Bu paytda himoyalandi va Anormatov qiyin holatda qolib ketmoqda hozir. Yaxshi bog'ladi, yaxshi bog'ladi. Yana. Yana bog'lash kerak qo'l. Zarbalar. Murabbiyning ko'rsatmasini tinglayapti albatta. Nurmatov zarba qabul qilyapti tana qismiga. Biroz bo'lsa ham uzoqlashtirishga muvaffaq bo'ldi raqibni o'zidan. Bu yaxshi. Va hozir endi Kimura amalga oshirishga harakat qilib ko'radi. Mahkam ushlayapti qo'lini. E'tibor qarating, qo'lni o'tkazib oladigan bo'lsa vaziyat ammo bermayapti. Noylardan emasligini ko'rsatyapti Tojikiston vakili, qo'yib yubormadi. Yana harakat bir tomonga olgan holda. Ammo ehtiyotkorlikni hammasidan chiqarish kerak emas, chunki oyog'ini o'tkazib olishga urinmoqda. Taktik jihatdan to'g'ri harakatni bajaryapti Amirxon Toxonov, ya'ni boshni raqibga to'g'ri qilgan holda imkon bermaslikka urinyapti. Yana bir imkoniyat bo'lishi mumkin. Zarba yo'lishga Grand Pound imkon berish kerak emas. O'tkazib bo'lgan zarba ta'sir darajasi juda baland bo'ladi. Mo'ljallayapti. Tojikiston vakili yaxshi ajoyib tarzda turib olishga muvaffaq bo'ldi. Kerak takedown. Ammo bu vaziyatda Tojikiston vakili vaziyatda unumliroq foydalandi. Birinchi raund yakunigacha 20 soniya vaqt qolayotganligini ma'lumot berishyapti. Birinchi raund yakuniga yetdi. Qiziqarli jang, qiziqarli, daraja yuqori sportchida. Partirda bir hujum, bir himoyada faol qatnashyapti har ikkisi. Ko'rsatmalarni eshitishga harakat qilib ko'rdik. Mana vaziyatda ikkinchi oyog'i o'tmadi. Takrorlab qada ko'ryapmiz agar o'tganida. Bu holatda esa qarang. Raqibini muvozanatdan qanday chiqarib turib olmoqda. Yurtdoshimiz ikkinchi raund. Chapaqay. Ma'lumot o'rnida aytib o'tyapman, Tojikiston vakili Amirxon Otaxonov. Kerakmas harakatlarni ham. Oh, o'ng qo'l yon taraflama zarba. To'g'ri bor kuchi hozir mo'jizaga tegmadi-yu, ammo baribir ta'sirli zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Ikkita. Yana o'tkazib yubordi hozir oyoqqa. Yana bir take down, yana vaziyat Tojikiston vakili tomonidan gardda oktagon chetida nazorat qilishga urinib ko'radi raqibini. Bu tariqa raqib ortish usulini amalga oshirish biroz qiyinroq. Yelkada zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lyapti.
Tojikiston vakili gardda chiqish yo'llarini izlash kerak albatta hozir. Qorinbosh bu tariqa klassik uslubda hozir hujumni davom ettiraveradi. Mirxon Otaxonov. Chiqarib yubormayapti. O'zidan uzoqlashtirishga harakat qilib ko'rdi. Bermayapti bunday imkoniyat. Turishga bo'lgan harakat. Vakimura. Vakimuraga yo'q, yo'q, bermayapti. Jarayonni nazoratni qo'ldan boy bermayapti Tojikiston vakili. O'zidan biroz uzoqlashtirishga harakat qilmoqda, e'tibor qarating qanday yana o'sha holatga olib kelib qo'ymoqda. Tojikiston vakili. Yana gard holatga qaytib kelyapti. Nimadan boshlangan bo'lsa o'sha vaziyatga turish kerak, ha? Dildorbek turish kerak. Asta sekin buning harakatida. Qo'lni o'tkazishga imkon bermasa kerak. Bermaydi imkoniyat bunday Tojikiston vakili. Vaqt esa mana shu alfozda o'tib boryapti. Yana 2 daqiqa bor. Hali bu raund yakuniga yetishiga. Yana mana shu uslubda harakat davom etadi. Qo'yib yubormayapti. Partirdagi gard holatidan faollashtirmayapti jangni, chunki tavakkal qilgisi yo'q Tojikiston vakilining ham ustunligi u tarafida. Raqib kuchi yo'qotyapti ko'proq. Raqib murakkab holatdan chiqib ketishga majbur. Nazoratni yo'qotmasa kifoya. Ancha mehnat qilyapti. Nurmatov ancha mehnat qilyapti chiqib ketish uchun. Lekin undan chiqish qiyin bo'lmoqda. Zarbalar yo'llayapti, ammo aylantirib tashlashga hozir harakat qilib ko'radi. Yo'q, nazoratni qo'ldan boy bermayapti. Ko'p kuch sarflanyapti. Har bir harakat kuchni talab qiladi. Har bir harakat. Oh, mana bu yerda uchburchak holati yuzaga kelishi mumkin. Slam amalga oshiradimi? Yana bir marotaba kerak hozir. Oyoqni o'tkazib olish uchburchak holatiga yo'q, chiqib ketdi Tojikiston vakili. Chiqib ketdi. Yana bir bayt o'taman. U ham anoylardan emas. Ko'ryapmiz, darajasi juda yuqori bo'lgan sportchi. Mana bunday zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lyapti endi. Imkon bo'ladi. Bo'ldi, 2-chi raund yakuniga yetdi. Oldinda hali yana bir raund bor. Mana o'sha oyoq zarbasi va undan so'ng takedown va to'liq takedowndan nazorat. Bir imkon bo'ldi o'sha uchburchak holatni yuzaga keltirishga.
Nurmatov'da. Ama rakib bu oxirgi chiqim o'ylandi. Vaziyatni qo'ldan boy bermadi nazoratni. Va yana gard holatga o'tkazib olib, hujumini davom ettirdi. Oh, Midoki qanday kuchli zarba yo'lashga muvaffaq bo'layapti va bu zarbadan so'ng yana bir takedown amalga oshirishga erishdi Amirxon Otaxonov. Endi qiyin bo'ladi biroz. Ko'proq qiyinroq vaziyat, chunki ko'ryapmiz, chiqarib yubormayapti raqibni. Chiqarib yubormayapti. Gardda jarayon nazorat qilyapti. Jon jahdi bilan harakat qilish kerak, endi boshqa chora yo'q. Nedir usul qo'llashga, ortish usulimi, bo'g'ish usuli, uchburchak holati, armbar, nimadir o'ylab topish kerak, boshqa chora yo'q. Ochkolar bo'yicha bu jangda g'alaba qozonish imkoni yo'q. Turyapti, lekin darhol yana yiqilyapti. Qarating. Kutyapmiz, qandaydir faol harakatni o'ylayapti, rejalashtiryapti, urinyapti, harakat qilyapti. Vaziyatdan chiqib ketishga. Bu yaxshi. Qarang, qarang, darhol oktagon chetiga chiqib olgan raqibni markazga qaytarib olib kelib, mana bunday klassik uslubda ikkilik zarbasini yo'lashga muvaffaq bo'lyapti, poylayapti, payt poylaydi. Raqibni xatoga yo'l qo'yishga urinadi, qo'lini balandroq ko'tarishga majbur qilishga harakat qilib ko'radi. Oh, ikkilik zarbalar, ha? Masofa bor, amplituda bor. Og'irroq bo'ladi bu zarbalar. Turish kerak endi. Yo'q, yo'q, bermayapti, qarang. Qanday himoyalanyapti. Qanday nazorat qilyapti gardni. Oh, oyog'ini ushlab oldi va aylantirib tashlash imkoniyati endi bo'lganida yana chiqib ketmoqda. Yana chiqib ketyapti. Nima qilmoqchi ekanligini tushunib qoldi. Zarbalar. Oh, ajoyib tarzda hozir mount holatini yuzaga keltirdi. Vaqt qancha? Hali yetarli darajada bor. Ortish usulini amalga oshirishni boshladi. Dildorbek Nurmatov kerak hozir, juda muhim. Juda muhim holat. Berish kerak emas vaziyatni qo'ldan boy. Mumkin emas hozir. Oh! Ah, chiqib ketdi mana shu holatdan baribir. Chiqib ketdi baribir. Turyapti, turyapti. Turyapti, yana yiqityapti raqibni. Ha.
Yana bitta vaqt esa o'tib boryapti. Ayovsiz o'tib boryapti vaqt. Ushbu jangda imkon bo'lgan edi. Taslim bo'lmayapti. Nurmatov bo'lmaydi. Xarakterdan ko'rinib turibdi, ammo sanoqli soniya. Va bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. Endi aytib o'chimiz darkor. Aytib o'chimiz darkor, parterda Tojikiston vakili kuchliroq ekan. Amalda namoyish etib berdi. Dildorbek Nurmatov namoyish etib berdi. Итак, в этом бою возвращение судьи за счетом 3-0. Обиваемый боец из Семёна Амирхан Адвахана Таджикистан. Хама болеет, Кенио.